San har qanaqangi ayolni o'rnini bosadigan ayol topishing mumkin, faqat mana shu bitta toifa ayoldan tashqari. Bu shunaqangi ayolki, sani hech narsang bo'lmaganda u doim sani qo'llab-quvvatlashga tayyor bo'lgan ayol. Hali ishlaring yurishmagan, hali ko'zga ko'rinmagan, oddiy inson bo'lgan paytingda ham u sani o'zini qahramonidek ko'rishni boshlagan ayol. Yaqinlari sani tanqid qilganida sani yoningdan olgan. San hozir ko'zga ko'ringan, obro'li, boy insondirsan. Lekin bu ayol o'sha paytda ham sanga ishonishdan, sandan faxrlanishdan to'xtamagan. Bunaqa ayol hech qachon boshqa ayolga almashtirib bo'lmaydi. Hozir sani hayotingga kirib kelayotgan, qiziq tuyulgan yengil-yelpi ayollar hech qachon bu ayolni o'rnini bosolmaydi. Shunaqa ekan, bunaqa ayol hozir ko'zingga zerikarli tuyulyapti degani, bu ayolga ehtiyojing yo'q degani emas.